esa biz Matalanda registratsiya qilishni o'rganamiz. Demak, Matalan deb yozamiz. Demak, saytga kirib olamiz. Mana kirib oldik. Endi esa biz ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak. Demak, buning uchun bizga demak mana bu 3 ta chiziqchaga kirib olamiz. Mana kirib oldik. Demak, bu yerda bizga mo'yshat degan joyga bosamiz. Mana kirib oldik. Endi esa mana bu joyga hech narsa kiritmaymiz, chunki biz yangi registratsiya qilyapmiz. Demak, biz novi klientmiz. Biz mana bu yerga biz o'zimiz elektron pochtamizni yozib, продолжить deb bosamiz. Demak, mana kirdik, продолжить bezapasini qildik. Kirib oldik. Mana endi ism familiyalarimizni kiritish so'rayapti. Mana first name demak, mana Sevaraxon, familiyam Ahmadqulov. Demak, buni o'zimiz qo'lda yozib kiritamiz. Keyin yana bir marta anaqa qaytaring Gmailda deyapti. Mana qaytardik. Endi parol qo'ying deyapti. Parolimiz bosh harfdan boshlanishi kerak va raqam ishtirok etish kerak. Mana demak parol qo'yib oldik. Endi esa mana buni bosib qo'ysak, biz podpiska bo'lgan bo'lamiz. Bizga yangiliklar kelib turadi. Keyin esa mana buni bossak, yangi robotni tasdiqlaymiz va registratsiyani bosamiz. Demak, mana bosdik. Endi registratsiya qilamiz. Demak, mana biz registratsiyadan o'tdik. Demak, saqlanib qilishda dani bosib qo'yamiz. Mana saqlanibni bosib qo'ysak, profilimiz shu yerda qoladi. Ro'yxatdan o'tib oldik. Bu yerda bizda mana adresni kniga chiqadi. Shu yerga bossak, mana add new adres turibdi. Shu yerga kiramiz. Mana kirib oldik. Demak, bizdan birinchi nima so'rayapti? Adresnik bu bizga kerak emas. Bu yerga o'zimiz ismimiz, familiyamiz, bu yerga kargon nomeri va kargon pochta indeksini yozishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu yerga bosamiz. Mana bu yerga kargon nomerini yozishimiz kerak bo'ladi. Mana adresga kirib olamizda, kopiya qilib olamiz. Demak, mana copy-paste qildik. Vставить qilamiz. Pochtaviy indeks so'rayapti. Endi pochtaviy indeksni mana bu yerga kopiya qilib olishimiz kerak bo'ladi. Mana kopiya qilib oldik. Endi qo'yamiz shu yerga vstavить qilib. Endi esa demak, biz endi mana bu yerga найти adres ustiga bosamiz. Demak, mana boshqatdan find adresga bosib qo'yamiz. Demak, mana bizda okno ochildi. Please select degan. Shu yerdan biz mana test parcelni topishimiz kerak bo'ladi. Mana oxirida turibdi. Mana endi shuni belgilaymiz. Mana bu yerga mana bosdik. Demak, bizda nimalar chiqib keldi? Demak, endi biz mana bu yerga default shippingni o'ziga bosib qo'yishimiz kerak. Ticket billingga bosmaymiz. Mana bosdik. Endi mana ko'rib turibsizlar, billing bo'lgandan keyin add mana bosib qo'yamiz. Mana demak, bizda adres qo'shildi deb ko'rsatyapti. Mana tepada mana yashil bo'ldi, uspешно создан deb ko'rsatyapti. Mana adresimiz chiqib turibdi. Mana shunaqa bo'lib chiqib turishi kerak. Demak, biz adres qo'shib oldik.